Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man har doimgidek Samuray va bizlar bilan Amirchik va Imronchik bor. Bolalar, короче, bizlar bugungi challenge'da Imron va Amirchik bilan birgalikda 80 rubl uchun kurashamiz. Keyin man ham, bolalar, bu o'yinimiz juda ham zo'r bo'ladi. Videomiz boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga o'zinglarning nicklarni yozib qoldiringlar. Eng ko'p nickini kommentariyaga yozgan bo'ladi. Men o'zim друзья qo'shaman va bizning challenge'da ham Robuxlar uchun qatnashsanglar bo'ladi albatta. Qani, unda challenge'ni boshladik. Bizada 15 minut vaqt bo'ladi, bolalar, 15 minut har doimgidek vaqt qo'yamiz. 15 minut ichida eng ko'p brainrot, eng qimmat brainrotni va eng qimmat bazani yiqqan odam yutadi. Qani, endi boshladik. Boshlandi challenge, boshlandi. Ketdi, ketdi, ketdi. Bu yerda hozir 130 dollarlik manda bor. Keyin manda brainrot bor. Bolani qo'yamiz, yaxshi bilan kuchaytirish kerak bularni. Mani pulim hozircha 14 ming. Bu yerda biza mana bu yerdan jumpni kuchaytirsak bo'ladi. Jumpni nima desanglar, hozir man sizlarga tushuntirib o'taman. O'zi o'yinda ham man sizlarga tushuntirib o'taman. O'yinimiz mana shunaqa kamalaklar, bazalar bor, kamalak bazalari. Mana shular biz sakraymiz. Uy, qayerga sakrab ketdimmi? Iye, qayerga ketyapman? Man qayerga ketyapman? Tushunmadim. Iye, баг bo'lib, yo'q, баг emas. Nimadir bo'ldi. Man qayerga yeb qoldim? Man to'rtga beryapti. Har doim shunda. Man uni, yo'q, sana man uni kuchaytirdim. Qara, man kuchaytirdim. Qani, men ko'proq beradigani bormi? Mana 5 ga yo'q bo'lib ketmasin. Mana buni olay. Mana 5 ga olaman. Oy, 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 bola. Zonaga qaytaman. Ha, o'zi shunday ekan. Ha. Man ham shunday. Bo'ldi, xohlagan joyingda to'xtaysanmi bunda? Yo, sen kuchaytirding emasmi? Na, 11. Hozir, короче, bu tezlik qanchalik tez borishi. Hozir bizda 112 ming bor, yana kuchaytirib ko'ramiz. 2 million deymi bu? 2 millionlik? Keyin 1000 metr nariyoqqa uchib ketibsan sen. Ana, man endi boraychi. Launch nima, man launch? Ketdik. Oy, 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 qaytib ketyapmanmi? Yo'q, bolalar, man mana shu yerga kelib qoldim. Bu yerda qanaqalari bor endi? 100 dollar, 150 dollar. Nima kalari yo'q bu yerda? Kam. Man qayerga kelib qoldim o'zi? Yo, bo'lmaydigan joyga kelib qoldim manimcha. Yo'q. 135 dollarligi, 175 dollarligi bor. Bizga вообще qimmatroq kerak. Mayli, mana shu 70 dollarga olaylik. Oltinli Bobrito Bandito. Ham bazaga qaytamiz, buni joylashtiramiz. Pullarni hammasini yig'ib olamiz. Yiqqan pullarimizga biz 67 ni kuchaytiramiz. Давай. Yaxshi. И keyin mana uni kuchaytiramiz 150 ga. O'zi shuni kuchaytirish kerak ekan. Pulimiz kelib qoldi. Mayli, ничего, buni kuchaytirib. Keyin bitta nimalar bor yana? Yo'q, bular nima qilmaydi? Reward bor bizga. Mana lucky block berdi. Ozgina berdi. Lucky block joylashtiramiz. Nimaga qo'yilmayapti bu? Ye. A, ochish uchun buni bosish kerak. Nima tushar ekan, qani ko'raman. Qimmatroq bir rotdan tushdi. Давай, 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 давай. Op, nima bu? 650 dollarligidan. Yaxshi. Buncha zo'r. Hozir keyin sanab 323 ming bo'lsa, mana kuchaytiramiz. 7 ga beryapti sekundiga. Yaxshi. Menda 67 bor ekan, senga beraymi? Yaxshi ko'rasan 67 ni. Yo, bermayman, yo'q. Mana kim? Bir karaga olib kelibdi. Menga bermanglar, lekin menga подарка qilmanglar. Qarronchilik bo'ladi. Reverse'imiz 100 kada reverse. Qani, ketdi, uni uchamiz, давай. Давай, bo'ldi. Давай, полный uchamiz. Oxirigacha boramiz. Давай, давай. Necha metr uzoqroqqa borar ekanmiz, ko'ramiz. Oppa, keldik, bolalar. 700 metr uzoqdamiz. Yana uchib bo'lmaydimi? Nimaga pastroq, kam joyga tushib qolyapti, a? Maniki ham. Boya uzoq, вообще uzoqqa uchib ketgandim. Mana, joylashtiramiz buni ham. Mayli. Hozir yana qancha pulim bo'ldi? 400 ming, 500 mingim bor, 500 mingim. Bitta hozir nimalar bor? Upgrade launch power. Ha, mana bu yerda spin, free spin berar ekan. 8 minutdan keyin lekin oxirida oshar ekanmizda. Keyin mana bu yerda kuchi bor ekan, mana buni kuchi bor ekan. O'sha kuchi bo'lar ekan. Yaxshi. Endi launch power 8 9, boyagi narsa-ku bu. Mana bu yerdan kirsam bo'lar ekan. Qani, endi ketaylikchi, ko'ramiz. Oppa, давай. Qancha uzoqqa bora olamiz? Uy, 900 metr, почти 1000 metr bu yoqqa keldim men. 5 ga topdim yana. Mana qancha? Mana qancha? 7,5 ga. 7,5 ga oldim. 7,5 ga oldim. Yaxshi. Joylashtiramiz buni ham. 7,5 ga oldim, ey man. 700 ming mana. Bizga qancha kerak? 5 million, 5 million kerak hali. Ehe, uni 10 ga bo'ldi. Sekundiga. Cho'choki. Qani, yana bitta uchaylikchi. Давай, uchamiz. Qani, qayerga borib to'xtar ekanmiz? Oppa, keldik, bolalar. Bitta 1,5 kaligi bor. Yaltiroqlarni ko'rish kerak, shular qimmatroq bo'ladi. Boyagidan 7,5 kada yo'qmikan, ey? Qani, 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 yo'q ekan deb. Boshqasi. Bo'pti, biz mana 1,5 kalikni olamiz. Bu ham нормальный 1,5 ka. Amerika san ishlatamiz. Mana bunday, boshqa bir ekan bu. Bilib qo'yamiz buni ham. Yaxshi. Bu ham нормальный. Bazamizda shunda bizda qancha pul bor? 1 million 400 ming. Bizga 5 million bo'lsa 50 ga 50 ta qilamiz. Launch powerni. Ha, hamma pullarni yig'amiz. Kim? Ye, 10 ga olib keldi menga. Berib bo'lmaydi. Berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi. Ha, berib bo'lmaydi. Короче, halol o'ynaymiz, bolalar. Bu pulga 184 millionga kuchaytirsammikan, yig'sammikan? Yo'q, yig'aman, bolalar. Uchdik. Qani, ko'ramiz hozir qanchalik uzoqqa borar ekanmiz. Biza maksimum 1000 metrga yurdik, 1000 metrga. Endi undan uzoqroqda yura olamiz. 955. Ha, emas, emas, narsa turdi. Ha, man qayerga ketdim? 1,5 ka bor bu yerda. Uncha qimmatlari yo'q lekin, nimaga uncha qimmatlari yo'q? Mana shu 1,5 ka olib qochaman. Rainbow ekan bu o'zi ham, Rainbow. Buni kuchaytiramiz hozir. Mana ikkita Rainbow bor. Ha, Rainbow ikkita bor. Kuchaytiramiz ularni endi. Men hozir почти 3 million yig'ib tashladim. 3 million. Ya'ni 2 million yig'sam, keyin launch powerni kuchaytira olaman. Mana buni 50 ta qilamiz. Keyin juda ham uzoq uchamiz, bolalar. Keyin mana shularni ko'ringchi. Bu yerda mana ularni 3 kalik. Devon nima zonasi? Norbekniki zonasi, Norbekni. Amichikni zonasi ko'ramizmi? Man Samuray Fan. Mani obunachilarim bola Samuray Fan deb qo'ygan. Obunachilarning zonasi ko'ramiz. 1K, 1000K bor ekan. Bitta 1K bor ekan. Bu yerda kim qanaqalar bor? 2,5K bor, 3K bor. Bu kimniki? Saitama. Kim bor? Betam Steven bilan ekanligi bor. Keyin Gabriel. Buni ko'raylikchi. 1,5K. Mana Rainbow qancha beradi? 10, 10 kami? Mana 3K bor, 650. Amich, san zonang qani? Nimani ekan? Samuray Fan 4 tani sanga brainrot bermoqchi. Qani, bo'pti, mayli bolalar, uchamiz endi. Ketdik. Oppa, keldi. Bu yerda qanaqalari bor endi? Nima qilyapsan? Nima kutasan bu yerda hozir? Bir kali brainrot? Ha, oxirgi qaytarib olasiz. Sekundi bor tepada. Uy, qancha bu? 12 ga topib oldimi? Sen olmading, shuni ko'rmadingmi? 12 ga turganini ko'rmadingmi? Sani ukam 12 12 gani ko'rmagan. 5 millionim bor, o'sha mani kuchaytiraman uni. 40, uy, 46 million bo'lib ketdi endi bu yog'i. Kuchaytirdim. 50 bo'ldi maniki, 50. Endi bolalar, qolganiga brainrotlarni kuchaytiraman. 12 kalik brainrotim 366 ming 300 bo'lar ekan. Oy, oy, 17 ga beryapti sekundiga. Вообще zo'r. Mana qara. 250 ga. 250 ga. Neydi oldi u? Tortuga Citerna. Obunachilar. Imron qayerdan olib keldi uni? Imron qayerdan olib keldi? Bolalar, man jinni bo'lib qolaman hozir. Короче, uni kuchaytiramiz, 600 ga keryapti. 600 ga, 600 ga yig'aylik bolalar. Yaxshi. Yana kuchaytiramiz. 24 ga beryapti bu menga. Нормальный, нормальный. Equip, bular nima? Change base decision. Bular sotsa bo'larmikan? Yo'q. Equip best. Bu nima qiladi? Pul yig'adimi? Nima qiladi bu? Tushunmadim shunga. Cool down keyin reverse bor. Reverse qilib olsam bo'lar ekan. Qilaymikan reverse? Oppa, qildim. Reverse qildim. Qani endi hozir keyingi reverse qanchada? 400 kada. Yana bitta reverse qildim. Yaxshi. Mani brainrotlarim qani? Mani 10 kalik brainrotim qani? Mani zonammi bu? Ikkinchi darajada nima qiladi? 10 kalik brainrotim qani? Mana turdi-ku. O'g'irlasa bo'ladimi yoki? Men 10 kaligim qani? Oling deyman. Olib bo'lmaydi bolalar, buni olib bo'lmaydi. Bu inan, bu ish emas men. 74. A, bu qayerdan olib qo'ydi? Qayerdan olib qo'ydi manikini? A, Robuxga olganmi? Olib qo'y. Obunachilar, na qilmanglar endi. 49 Robux. Yo'q, olib qo'ydi manikini. Mayli, mana kuchaytiraman, mana. Kerak emas endi. Mana 32 kalik. Mana ekan-ku. Mana turibdi-ku. Ko'rmabman shuni. Qochib turinglar, bola, qochib turinglar. Bola, qochib turinglar bazamdan. Nima qilasizlar bu yerda? Man kuchaytiray. A, berib bo'lmaydi, berib bo'lmaydi. Man qolganlarni kuchaytirishim kerak hozir. Xalaqit bermay turinglar. Ularni berib bo'lmaydi baribir. Yaxshi. Menga mana shu ko'p pul beryapti hozir. 1.6 million qilsam, yana bitta reverse ham bo'lar ekan. Reverse qilsang, ko'p pul berar ekan mana shu. Oppa, 4-reverse yaqin keldi. 6 million yig'ish kerak endi. 6 million yig'sam, keyingi reverse menga mana shu ko'p pul beradi. 6 million. 6 million darrov yig'ib tashlar ekan lekin. Mani kuchaytirib olish kerak launchni. Yaxshi. 3 millionimiz bor, 6 million yig'ishimiz kerak. 41 bo'lib turibdi bizaniki hozir. 41. Day, 6 million yig'ib olaylik. 6 million yig'dik. Day, ketdi. Yana bitta zo'r brainrot olib kelaman men. Uchdik. Qanchalik uzoqqa bora olarkanmiz? Oy, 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 bolalar, 1300 metrga keldik. 1300 metr. Qanaqa brainrotlar bor bu yerda? Ha, job job. Qancha beradi job job? Qimmat bu. Ay, yo'q, Ha? Ay, yo'q, ay, voy. Bolalar, sekundiga qancha beryapti? Job job. Bir tashlab ketganmi? Yo'q, qanaqasi tashlab ketadi? Shunaqa job job tashlab ketadimi? Oy, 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 bolalar, imonni qara. 8 million beryapti sekundiga bolalar. Qanaqa qilib man qayerdan topdim hozir brainrotni? Man tushunmay qoldim. 2 208 million? Bo'ldi, menga jinni 80 Robux o'zim yutib olaman shekilli. 2 minut vaqting bor ukam. Yutqizib qo'yasan hozir menga. Yutqizdingmi? Bo'ldi, taqdirga tan berib yubordim. Oy, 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 3,5 million beryapti. Reverse'ga 6 million kerak, 6 million easy yig'amiz. Reverse tashlayman endi, hamma pulimni reverse. Bo'ldi, 2,5 millionligini olib olgandim. Buni qaranglar. 4 million beryapti, 4 million. Da, yana bitta reverse 6 yil 102 million yig'sam tugadi. Hozir hamma pulimga mana buni kuchaytiraman-da, eng oxiriga boraman endi. 58 million kerak, 58 million, 58 million. Yaxshi, 58 million bor. 60 bo'ldi. Endi qancha kerak? 100 millionmi? 542 million kerak ekan. 542 million qachon yig'amanmi? Hozir to'xtanglar. Uzoqroqqa borib kerakchi, bu safar ham juda ham uzoqqa boramiz. Oppa, bolalar, men 1600 metr uzoqqa keldim. Qani endi bitta qanaqalar bor? Boyagidek job jobdan topazaman. Qani bitta qanaqalar bor? Yaltiraydiganlar. 240 ga? Ana kusan ham olibsan, kamga qilsang bo'ladi, qara. 1 minut qoldi. Qani bu yerda qimmatlarni qanaqalar bor? Bu yerda 16 ga bor ekan faqat. 16 ga. Mana shu 16 ga olamiz. Bo'ldi, yetadi shu. 16 gani endi buni. Mana buni o'rniga qo'yamiz. 780 dollarlik o'rniga 16 kani joylashtiramiz. E, 16 kaligim qani? 16 kaligim qani? Ha, mana. Oppa, 100 ka bo'ldi. Yaxshi. Manda hozir 400 million bor, 400 million, tushunasam. Mana bunga endi buni kuchaytiramiz. Yaxshi. 200 million. Bu 7 million beryapti hozir sekundiga. 200, 232 million qilib turib rebirth, ano, rebirth emas, aniq ko'raman endi. Rebirthga qancha kerak rebirth? 104 million. Bizga hozir mana uni 232 millionga uni kuchaytiramiz. Qolgan pulga esa rebirth qilamiz. Bo'ldi. Vaqt tugadi, vaqt tugadi. Yaxshi, vaqt tugadi. Qanday reverse qilib yuborayda. Oppa, bunisi boshqa gap. Bo'ldi, 10 million. Qani, bu yoqqa kel. Nima bo'ldi saniki? Nima bo'ldi? Amerika bazasini ko'ramiz, bolalar. Men yutdim-ku bu challenge'da, men yutdim-ku. Qani, sani bazangni ko'raylik. 1000, 500, 2,5 ming. Qani, millioning bormi sani? E, nimaga yo'q sani millioning? Birinchi boshladi ko'rdi. E, bu yoqqa kelchi, bu yoqqa kel. Buni qaranglar, bolalar. 84 bo'lsa, o'tgan challenge'da yutib oluvdi, nimalar olib tashlagan. Obunachi yutdi. Qani, bu yoqqa kel. E, bu yoqqa kel. Obunachini yo'q. Yo, bo'pti. Bu Imron oldinda o'ynagan. E, man bu qanaqa yutadi? Menga qara, man zonamki, man zonamki, man zonamki. Qara, qara, qarasan. Mana uni qara, qancha beradi sekundiga. Ko'rdingmi? Hozir qara, kuchaytiraman yana. Ha, kuzatirish. Oppa, ko'rdingmi? Endi to'xta, menga qaraver, menga qarar, qo'lingdagini ol. Bolalar, buni qaranglar. 84 yutib oluvdi, 6 qilib tashlagan hammadan. Sumkalar ichida 6 bolalar, mana ular. Turib orqadagi mana 6 bilan nima bular? Kapalakka o'xshab yursa. Event boshlandi. Короче, bolalar, bugun challenge'da men yutdim, obunachilar yutolmadi. Bu yoqqa endi shapaloq yeysan. Bu yoqqa. Bolalar, bu menga Robux tashlab bera olmaydi, chunki pul yo'q, devona bu. Shuning uchun bizning shapaloqni yomonini yeydi. Eshitinglar. Bu yoqqa. Oppa, oppa. I ikki marta uryapman. Bolalar, короче, challenge'da men yutdim. Keyinroq ko'rishguncha xayr.